Ben bilesem nima ismiga tushdi. Dubayda bir paytlar nefti bo'lgan, cho'l bo'lgan. 35 yil oldingi nimasini ko'rdik-da va bugungi holatini rasmiy kecha Facebookdan bir ko'rdik. Neft hisobidan ishlangan pulni bir kun kelib neftimiz tugab qolish ehtimoli katta. Shuni imkon darajada infrastrukturaga va insonlarni chaqirish mumkin bo'lgan dunyoda nomer 1 eng katta bino, dunyoda birinchi o'rinda bo'lgan eng katta park, eng katta bu deyilganga o'xshagan narsani ko'rganda men xayolimga Navoiy keldi. Navoiyda shunaqa pul topish imkoniyati bo'lgan o'sha qazilmalar viloyatga, umuman respublikaga daromad keltiradigan katta imkoniyati bor. Buni qo'shimcha nimalarga tikish bo'yicha balkim o'zingizning qanaqadir fikrlaringiz, g'oyalaringiz 5 yilda, 10 yilda, 20 yilda o'ziga yarasha davlatimiz siyosati bor. Lekin siz viloyatda bir eng nima sifatida nima fikrlar, g'oyalaringiz? Bu bo'yicha nafaqat men viloyat hokimi sifatida, balkim butun rahbariyat qolaversa, mana shu bugungi davramizda, bugungi nimada uchrashuvimizga sababchi bo'lgan o'sha yoshlarimiz ham hamkorligida ishlasak intilsa yomon bo'lmaydi. Endi takliflarni berganmiz. Maqsadlar ko'p, niyatlar, orzular ko'p. Amalga oshirilish uchun avvalambor intilish kerak, hamda ozginagina muddat sabr kerak bo'ladi. Ilohim, daraxt ham bugun eksiz, bugun meva bermaydi. Shuning uchun axir bilan aytishim mumkin, Navoiy viloyatining kelajagi yorug', kelajagi ulkan. Nasib bo'lsa, mana shu biz o'sha aytilgan o'zimiz niyat qilgan maqsadlarga hamjihatlikda, hamkorlikda, birgalikda, kuch birlikda deydi. Oborsak, harakat qilsak yomon bo'lmaydi. Qobiljon aka, har bir mehmonimiz bilan suhbat qilganimizda ko'rsatuvlarimizni tomosha qilgan muxlislar aytadiki, ichki dunyosi boy odamni suhbat jarayonida bir ichini, ichki dunyosini ochib berdinglar. Har bir odam shu pog'onaga kelish uchun yoshligi, uni olgan bilimi, o'qigan deylik dargohlari va uni atrofdagi qaysi muhitda tarbiya olgan, qaysi do'stlarning atrofida yurganligi muhim deb ko'pincha ta'kidlashadi va alohida aytishadiki, o'qigan kitoblar. Yoshligingizda birinchi o'qigan kitobingiz esidami? Esimda. Esimda. Qaysi kitob bo'lgan? Men umuman to'g'risini aytsam, hozir ham vaqt topsam kitobga ko'proq mehr berganman. Qiziqaman kitobga. Endi yoshligidagi birinchi olib o'qigan kitobim bu ertaklar bilan bog'liq kitob bo'lgan. To'g'risini aytsam, ertaklar bilan bog'liq kitob bo'lgan. Ochiq aytishga harakat qilaman. Umuman men oddiy qishloq farzandi bo'lganman. Otam hayotlar 42 yil bir joyda brigadirlik qilganlar. Onam ham o'sha kolxoz deymiz, savxozda oddiy ishchisi bo'lgan. Oddiy oiladan chiqqanman. Oilada ikkinchi farzand, akam mexanizator, injener bo'lgan. Men ham shu oilada tashkil topib, endi bizani hayotimiz ochig'ini aytish kerak. Nima deydi? Yengil kechmagan hech kimni hayoti ham. Lekin bitta narsasiki, juda ham bizda bir nima barakali hayot ko'rganmiz. Katta oila, 8 ta farzand, otam, onam harakat qilganmizki, men ko'p narsani onamdan olganman. Ko'p tarbiyani onamdan olganman. Onam shunaqa harakatchi inson bo'lganlarki, o'sha kishiga qarab nima deydi, o'zim intilganman. Dadam shunaqa insonlarki, hech kimni sansalamaganlar, hech kimni qattiq qo'ymaganlar. Men hayotda dadamni meni qo'yganini yoki bir qilgan xatom uchun urushganini eshitmagan insonman. Hozir ham shu muhitni, mana shu holatni kelajak avlodga yetkazish uchun o'zimiz ham harakat qilamiz. Iloji boricha o'sha olgan ko'nikmaga qarab ishlashni o'zimizga odat qilganmizki, lekin men tajribamdan aytmoqchiman, men mana shu olgan ko'nikmamdan, olgan nima deydi, bilimimdan afsuslanadigan joyim yo'q. Nima uchunki uzr gapingizni bo'ldi, Navoiy viloyatida tug'ildingiz. Bugun Navoiy viloyatining rahbarisiz. O'zingizni baxtli deb hisoblasangiz kerak. Baxtliman. Nimagaki shu yurtga tug'ilganimdan baxtliman. Shu yurtni farzandi bo'lganimdan baxtliman. Shu xalqni xizmatini qilayotganimdan baxtliman. Eng asosiysi shunday ulug' insonni komandasida, shu insonni qanoti bo'lib
xizmat qilayotganini baxtliman. Yana bitta savol, endi bizning auditoriyamiz ko'proq yoshlar. Yoshlarga yoqadigan gap, yoshlarga yoqadigan bir fikr aytsangiz, yana shu ko'rsatuv ko'rgisi keladi-da. Biz jurnalistmasmiz, biz oddiy tadbirkormiz sizga o'xshagan. Ya'ni odatda Hasan aka bilan biz suhbatdoshlarimiz bilan suhbat qilganda, mana farzandimga shu insondan nima qiziq bo'lishi mumkin edi deydigan savollarni qo'ldan kelgancha berishga harakat qilamiz. O'shaning uchun savollarimiz ham oddiy, oddiy mana shu qishloqni Nurotani bir farzandi ko'rganda zo'r bo'pti ko'rsatib, mana shu insonni ko'rgandan keyin dunyo qarashim o'zgardi. O'zim uchun juda bir ruhlandim deydigan narsa nuqtai nazardan menda oddiy bir savol keldi. Mana hozir aytdingiz, men o'zim bir to'lqinlanib ketdim. Dadam oddiy agronom bo'lganlar, oyim oddiy nima bo'lganlar, shu yerda oddiy mehnatkash ayol 8 ta farzanddan bittasi bo'lgan ekansiz. Bu mana shuni ham o'ziga yarasha bir qiziq bo'ldi. Qisqacha yoshlarimizga biografiyangizni aytib bersak, qanaqa qilib men ham hokim bo'la olarmikanman bir kun kelib, yo'q men ham shunaqa bir xalqi hurmatiga, e'zoziga ega bo'ladigan inson bo'lishim uchun nima qilishim kerak, qanaqa yo'llarga e'tibor berishim kerak, nimaga e'tibor berishim kerak kichkinaligimdan deydigan savolga bir qisqacha shu nimaga e'tibor qilsak. Avvalambor har bir insonni oldida o'zini maqsadi bo'ladi. Aniq maqsad bo'lish kerak. Yashang. Shu aytiladiku, generallikni orzu qilmagan soldat u soldat bo'la olmaydi. Shu o'zini aqlini olgandan menimcha maqsad qilib olsa, men ertaga mana shu narsani o'zimni oldimga maqsad qilib qo'ydim, mana shu yo'ldan ketishim shart degan narsani qo'yib olsa, o'zini qiyna bilsa. Qiyna bilish qaysi ma'noda? Hamma narsani hamma narsaga yetish uchun bilim kerak bo'ladi. Tajriba kerak bo'ladi. Tajriba bilimdan. Bilim olish uchun nima kerak? Bilim bu kitob degani, o'qish kerak. O'qish kerak, o'qish kerak, o'qish kerak. I mana o'zimni tajriba nuqtai nazarim yaxshiligiga qarab intilish kerak. Havas qilib-a? Havas qilib, yaxshiga qarab intilish kerak. Ming afsuski, atrofimizda yaxshilar ham bor. Qo'shtirnoq ichidagi yaxshilarimiz ham bor. Biz ajrata olishimiz kerak. И мен яна бир нарсани айтмоқчиманки, ана ёшларимиз агар шу бугунки тадбиримизни кўриб хулоса чиқармоқчи бўлсаки, оддийлик камтар бўлиш керак. Оддий, самимий, камтар инсон бўлиш керак. Адолатни таросисини тўғри қўйишга ҳаракат қилиш керак. Бировни беҳудага қапчин қилатмаслик. Birovni behudaga azob bermaslik, norozi qilish kerak, norozi qilmaslik kerak. Shu dadam aytadilar, bolam hozir ham bo'lsam. Endi har kimni ma'lumot olishi, ma'lumot rahbar uchun kerak. Bolas istaysiz istamaysiz ma'lumot kirib keladi. Ruslarning bir maqoli bor, kitoblarda deyt informatsiya to'ladi deymirim. U to'g'ri maqol, lekin rahbarni qiyinligi nimada? Qaror qabul qilishda. O'sha mas'uliyat mas'uliyat bilan qaror qabul qilishda. Siz ma'lumotni oldingiz. Qaysi ma'lumotga tayanib qaror qabul qilish bu qalbingizdan chiqishi kerak. Shuning uchun o'sha nima deydi, Xudoning ko'zi o'ng bo'lsin degan gapda bejizga emas. Hamesha insonni deydi, agar oladigan bo'lsak, men uzr so'rayman. Hasanjon mendan ham ko'proq biladi bu diniy dunyo ilmlarini. Bir yelkasida Rahmoni deydi, bir yelkasida shaytoni deydi. Shu istardikki, shu hammani yelkasidagi Rahmonni ko'proq qo'llab-quvvatlasa. Shuning uchun yoshlarga meni beradigan aytadigan so'zim, hamisha intilish kerak, intilish kerak, intilish kerak. Hozirgi globallashuv jarayonida yoshlardan bu narsani ikki karroq so'raydi. Ikki karroq talab qiladi. Bilmaganni o'rganish kerak, bilish kerak. Juda yaxshi bilish kerak, o'qib bilish kerak. Yaxshi gaplarni gapirdingiz. Hamma ham balkim Toshkentga borib o'qishga imkoniyati bo'lmas, Rossiyaga, Amerikaga borib o'qishga imkoniyati bo'lmas. Navoiydagi o'qish yo'nalishi bo'yicha, karyera qilish nuqtai nazardan, kasb hunar qilish nuqtai nazardan nimalar yaratilgan, nimalar qilinadi, xudo xolisa? Navoiy viloyatida umuman oliy ta'lim yo'nalish nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, bizda ikkita oliy ta'lim dargohi mavjud. Bu mana boya ham ta'kidlab o'tdik. O'sha tog' metallurgiya kombinati negizida institutimiz bor. Qariyb 30 dan ortiq yo'nalishlar bo'yicha shu viloyatda ta'lim beriladi.
ikincisi pedagog institutumuz var. Bu ham ikkita oliygohimizda qariyb 10 mingga yaqin har yili o'quvchilar tahsil olishadi. Endi siz o'zingiz xatni bitirgansiz? Men ikkita universitetni bitirganman. To'g'risi birinchisi universitet Toshkent davlat texnika universitetida quruvchi muhandisman. İkincisi iqtisodiyot universiteti Buxoro davlat. Iqtisodchiman. Taqdir taqozosi bilan 2005 yili O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi davlat akademiyasiga tugatganman. Institut bitirganingizdan keyin karyeringiz qanaqa bo'ldi mana shu yoshlarga haligi yo'l yo'nalishda bu haligi? Endi bitta narsani ochiq aytish kerak, men o'zi qiziqqanman iqtisodga, iqtisodiy yo'nalishga ko'proq qiziqqanman. Ko'p joyda buxgalter bo'lib ham ishlaganman. Tan olishim, ochiq aytishim kerak, mana Qizilqum degan, Qizilqum sement degan katta dargoh men uchun juda katta saboq bo'lgan. Maktab bo'lgan. Juda katta maktab bo'lgan. Nima uchunki o'rda ishlab chiqarish, nafaqat ishlab chiqarish, o'rda yordamchi xo'jalik, ishlab chiqarish, ijtimoiy masalalar hammasi bir-biriga bog'liq, bir nima deydi, kompleks tashkilot bo'lgan. Mana shu Qizilqum sementdagi meni bosib o'tgan yo'lim ko'p narsaga men uchun hayot maktabi bo'lgan desam adashmayman. Yaxshi ustozlar bo'lgan. Yaxshi ustozlar, oladigan joyimiz ko'p bo'lgan. Nimani deydi, bilimni har xil qilib olish mumkin, har tomonlama olish mumkin. Havas qilgan insonlarimiz bo'lgan, o'shalarga qarab intilganmiz. Mana shu odam shunaqa yuksaklikka yetibdi, bizga yetishim uchun nima qilishimiz kerak degan o'zimizda savol bo'lgan. O'shanga qarab harakat qilganmiz, o'sha yaxshi insonlarga qarab. Siz yo'qsa beringlar deydigan, endi orzu qilganmiz. Shularga qarab intilganmiz. So'raganmiz, uyalmay so'raganmiz. Shu narsani qilmoqchiman, nima deb maslahat berasiz? Men hozir ham tan olayman, ba'zi bir masalalarda shu agar sal qiynalib qolsam, ikkilanib qolsam qaror qabul qilishdi. Yoshi keksa insonlarni chaqirib olib, oldiga borib, shu narsani qilmoqchiman. Nima maslahat berasiz degandan keyin o'zim qaror qabul qilishga hozir ham odatlanganman. Haqiqatan nimani bir kitoblarda o'qigan nima bilimlarni aksini shu yerda ko'rdimki, muvaffaqiyatga erishish uchun 3 omil muhim. Birinchisi qaysi atrof muhit. Qaysi insonlar davrasiga intilib olmas. Yoki ikkinchisi qaysi bilimlarni hazm qilamiz, qaysi kitob ko'rinishda, deylik, mana hozirgi kunda yangi texnologiyalar YouTube ko'rinishda, Telegram ko'rinishda bilimlarni olish. Va uchinchisi shu atrofdagi yaxshilarni bilimi yo o'qigan kitoblarimiz bilimini bizning tashqi dunyomiz, ichki dunyomizning aksi degandek, o'sha aksimiz bilan o'z oldimizga qo'yilgan maqsad. Orzuga yetmoq oson emas, armon bo'lgan bilan deb qo'shiqda shoirning satrlari bor. Qancha-qancha insonlar orzu qiladi, armon qiladi, lekin maqsadiga erisha olmaslikdagi xatolar nimadan iborat? Farzandlarimiz aytadi, men xovos qildim. Lekin xovos qilgan bilan yoki armon bo'lgan bilan orzuga yetish yo'lidagi qaysi xatolar tufayli yo'lda qolib ketishyapti? Shu borasidagi balki mag'lubiyat omillari haqida fikrlaringiz ham foydali bo'ladi, muxlislar. Endi avvalambor inson o'zini taqdirini o'zini qo'li bilan yaratadi. U ko'pchilik aytadi, peshonamda yozilgan ekan. Yo'q, inson o'zini taqdirini o'zini qo'li bilan yaratadi. Hamma narsani Allohga solib qo'yishlik ham bu ham yaxshilik. Sendan harakat, mendan baraka. Rahmat sizga, sendan harakat, mendan baraka degan maqollar bejizga tug'ilmagan, bejizga yaratilmagan. Men fikrlaymanki, umuman xato qilmaslik uchun nima qilish kerak? Xato qilmaslik uchun qanday qadam tashlash kerak, xato qilmaslik uchun qaysi qarorga kelish kerak degan narsa qalban hamisha insonni mana shu yerda turish kerak. O'sha ichki intuitsiya deydi, baribir ham insonning ichki intuitsiyasi ko'p narsani beradi. U uchun nima qilish kerak? U uchun baribir tajriba kerak deb o'ylayman. Bilim olish kerak, maktab kerak, ustoz kerak, kitob kerak. Kitob. Yana bir marta shu savolga qaytamiz. Hayotingizda juda katta muhim o'ringa ega bo'lgan qaysi kitobni yoshlarimizga tavsiya qilasiz? Mana shu kitob hayotimda alohida o'rin egallagan yoki men bu avtor. Ko'p vaqt bo'lgan yo'q chiqqaniga. Odam eling mulki, Tohir Malik. O'qisa hech kim menimcha ziyon ko'rmasa kerak. Yoki men hozir ham o'shani ko'proq u kitob kam chiqarilgan edi, o'sha 2005 yil olganman.
Toshkentdan Saodat ketuvchi. Bilim. Mana bu kitoblarni o'qisa ichki dunyosi bor. Ichki dunyo, menimcha hech kim xato qilgan bo'lmaydi. Tafakkur. Qobiljon aka, yana mana savollar juda nimaki, mana haligi yo'lingizda maktabni bitirdingiz, institutni bitirdingiz, o'sha nima sohasiga kirib ustoz ko'rdingiz. Men bilamanki, tadbirkorlik sohasida tajribangiz bor. Adashmasam, tekstil sohasida bir tadbirkorlik qilgansiz. Shu haqida bir qisqacha aytib bersangiz. To'g'risini aytsam, men o'qishga kirishga juda qiynalganman. 5 yil yiqilganman, kira olmay yozib bo'lganman. Institutga Yusga kira olmaganman. 5 yil qiynalganman. Qo'l siltamagansiz. Yo'q. Qarang, shu maqsadim bo'lgan. Men shu pensiya yoshiga yetsam ham agar o'qimasam qo'ymayman deb maqsad qilganman. Juda qiyin bo'lgan, to'g'risi. 5 yil, 5-chi yil kirganman. Kechkida o'qiganman. Bu vaqtda endi oilali bo'lganman. O'qiganman, ishlaganman. Harakat qilganmanki, o'zimni yukimni o'sha ro'zg'orga yo ota-onamga tashlamaslikka harakat qilganman. O'qiganman. Ham ishlaganman, ham o'qiganman. Nechinchi farzandsiz? Men 2-chi farzand bo'lganman. Shu davomida endi ishlab chiqarish, qurilishda ishlaganman. Qurilishda ishlaganman. Qurilishda ham oddiy o'sha hisobchilikdan boshlanib ketgan. Shunaqa vaziyatlar bo'lardiki, elementarni oddiy qilaytsak bir yechimi bor masalani, yechimi yo'q. Lekin shu yechim yo'qligidan kimdir aziyat chekyapti, kimdir oylik ola olmayapti. Keyin shu ruxsat so'raganman-da, shu menga bering, shu topshirdim, men borib yechib kelay pul masalasini. O'zim chiqib borib yechganman. Pul ko'chirganman. Shunaqa holatlar bo'lib qolganki, boshlanishda 6 oyda 6 oy o'tmasi birinchi ishimda 84-yil qurilish korxonasiga kirganman. Bosh hisobchimiz kasal bo'lib betob bo'lib qolgan. Endi katta korxona, qariyb 400 kishilik korxona bo'lgan. Qurilish korxonasi. Shu ishchilar beoyla qolib ketmasin deb harakat qilganman, bankka kelganman, pul tushirishga harakat qilganman. Shu intilish yoki agar men hozir ham ko'pchilikka yig'ilishda aytib yuboraman bolalarga, agar men o'tiraversam, bo'g'altirib o'tiravergan bo'lardim. Sen nima uchun bitta narsani ushlab olgansan? Bitta qolipdan chiqish kerak. Universal bo'lish kerak. Inson universal bo'lishi kerak. Harakat qilish. Bir yigitga 40 hunar oz. Hozir 40 emas, 400 hunar ham oz bir yigitga. Bu zamon talabiga. Shu nuqtai nazardan ishlab ketganmiz. Qobiljon aka, haqiqatdan mana qarang, mashaqqat, qo'l siltamaslik yoki 5 yil ketma-ket to o'z oldimga qo'yilgan maqsadga erishmaguncha o'qishga topshirishdan qo'l siltamadim dedingiz. Hozirgi yangi tadbirkorlikni boshlamoqchi bo'lgan yoki hayotda o'z yo'lini topmoqchi bo'lgan farzandlarimiz odatda bir marta harakat qiladi, o'xshamasa qo'l siltaydi. Bu borada nima degan bo'ladingiz? Mana siz bizni ko'rib turgan farzandlarimizga biznesga kirib kelyapti yoki deylik, hayotda o'z oldiga maqsad qo'ygan yoshlarimizga. Xalqimizda bir yaxshi maqol bor. Sabrni taki oltin deydi. Men aytmoqchi bo'lgan gapim yoshlarimizga umuman kim bo'lishdan qat'iy nazar, bu qizimiz bo'ladimi yoki yigitimiz bo'ladimi, sabr qanoatli, chidamli, irodali bo'lish kerak. Matonatli bo'lish kerak. Shu maqsadmi? Maqsadga erishish uchun hamma narsaga tayyor turish kerak. U oyda 15 yorug', 15 qorong'i degan maqola bekorga chiqmagan. Har tomonlama sanaydi taqdir azal deydi. Hayot oson emas. Hayot o'zi bunday bo'lsa qarama-qarshilikdan kurashdan iborat. Mana shu narsaga har kim o'zini ertalab men hammasiga tayyorman. Hamma zulminga, hamma nima deydi, qiyinchiligingga, hamma sinovinga men tayyorman. Men buni bemalol yengib o'tib keta olaman deb o'zida ichki ko'nikma bilan, ichki nima deydi, shijoat bilan harakat qilgan yosh hech qachon kam bo'lmaydi. Mana shu narsani o'zida muhim mana shu yuragiga, ko'ksiga muhrlab olsagina o'sha aytilgan maqsadga erish, o'sha aytilgan manzilga yetish osonroq bo'ladi. Shu joyda ko'plab mana yurtimizda har bir viloyatlarda mahorat darslari da bo'lganimizda bir ko'pincha ishlatgan so'zlarimiz bo'ldiki, sportchilarimizga o'xshatish qilamiz. Dunyo jahon maydonlarida borib, O'zbekistonni bayrog'ini ko'tarib, qahramon bo'lib kelganda, dunyo taniganda odatda jurnalistlarga xos savol bo'ladiki, kutib o'tganda qanday baxtli insonsiz. Bir kunda yurtimizni qahramoni bo'ldingiz desa, 10 yil yegan kaltagimchi degan ekan. Muvaffaqiyatga erishish yo'lida
sizni bizni yoki qoidalatgan insonlarni, tadbirkorlarni muvaffaqiyatini ko'rgan odam oson ekan deydi. Lekin orqasida qancha boyis to'g'ri ta'kidladingiz, kaltaklari bor, mashaqqatlar. Eng qimmatga tushgan xatoingizni farzandlarimizga baraka topkirlar, hayotimdan, tajribamdan, yoki bugungi aqlim bo'lib, yoki bugungi tajribam bo'lib, mana bu narsani o'zim farzandlarimga qilmagin degan bo'lardim degan nasihatlaringiz yoki maslahatlaringiz bo'lsa. Umuman bu hayot qonuni, qonuniyat shunday iboratki, xarajatsiz daromad bo'lmaydi. Daromad bor joyda xarajat bo'ladi. Xarajatsiz harakat nolga teng demoqchisiz-da. Ikkinchi bir jihati borki, hech qayerda bepul narsani o'zi bo'lmaydi. Hamma narsa bepul. Hamma narsa o'lchovli bu dunyoda. Bosgan qadamingiz, aytgan so'zingiz, har bir harakatingiz hammasi hisob-kitobli. Lekin shunday harakat qilish kerakki, o'sha harakatingizda natijasi, samarasi bo'lishi kerak. Mana shu narsani unutmasligimiz kerak bo'ladi. Ko'pincha bilasizmi, mana shu oxirgi yillarda men bir narsaga guvoh bo'ldim, ayniqsa mana suhbatlik borsak, ba'zi bir yoshlarimizda o'ziga yarasha harakatliklari ham bor. Lekin boqimandalik kayfiyati borlarini ham ko'rdik-da orada. Davlat menga qilib bersin, bank menga kredit bersin. Aslida balkim tajriba yetarli emasdir, boshqa emasdir. Shunaqa holatlar menimcha Navoiyda ham yo'q emas. Shu haqida bir qisqacha bir misollar bilan, o'zingizning fikrlaringiz bilan har kun sizga ham murojaatlar ko'p bo'ladi. Ozgina bir do'stlashsangiz. Menga afsuski uchrab turadi bunaqa holat. Nima uchunki mana biz har haftani shanba kuni bizda fuqarolar qabuli bo'ladi. Mana shu viloyat hokimi sifatida ana 4 ta sektor rahbari belgilangan kunlari bor. Biz ham sayyor qabul o'tkazamiz hamda o'sha joylarda fuqarolarni qabul qilamiz sayyor qabul davrida. Endi shu qabullarimizni ko'pchiligi bo'lmasa ham o'sha aytaylik 3 dan birini yoshlar tashkil qiladi. Keladigan savol shunaqaki to'g'ri tushunish kerak. To'g'ri tushunishga qaysi tomondanki mana bizda Navoiy shahri viloyat poytaxti markazi deb atasak, yonida Karmana tumani, mana shu ikkita hududga ishga joylashtirish masalasi ko'proq murojaatlar tushadi. Nimagaki industrial shahar, sanoat shahri, yirik ishlab chiqaruvchi korxonalar hamda bu yerdagi yaratib berilgan yashash uchun yaratib berilgan qulayliklar nuqtai nazaridan o'rinli murojaatlar tushadi. Lekin yoshlarimizda bir shunaqa toifalar yo'q emaski, mana aynan mana shu ishlab chiqarish yoki tog' metallurgiya kombinatini korxonasiga ishga joylashtirib qo'yasan degan murojaatlar ham yo'q. Vakansiya bor yo'q. Aytaylik, sen faraz qil, mana oliy ma'lumotli 5 yil ishlab chiqqan tajribali mutaxassis. Siz oliy ma'lumotlisiz, siz ishlamagansiz, siz ham mutaxassis. Mutaxassisligingiz bor. Siz mani o'rnimga o'zingizni qo'yib ko'ringda, siz qaysi birini qabul qilgan bo'lardingiz desa, aytadi. 5 yil ishlab kelgan. Tajribali. Mana siz o'zingizning savolingizga o'zingiz yechim topdingiz. Siz harakat qiling. Hozir rivojlangan mamlakatlarda davlat korxonasi degan tashkilot o'zi qolmagan, korxonani o'zi qolmagan. Hamma narsa tadbirkorlik ustida. Bozor iqtisodiyoti. Tadbirkorlik izlanish kerak, imkoniyat bor. Yaratib berilgan qulayliklar. Bankga murojaat qilsangiz, kreditingizni beradi. Faqat sizda o'sha biznesingizni rejasi aniq bo'lishi kerak, yo'nalishingiz aniq bo'lishi kerak. Men sizga shu narsani maslahat qilgan bo'lardim. Shukrki, mana shu banklarimiz yordamida hammasini bo'lmasa ham keladigan yoshlarimizning murojaatlari aksariyatini mana shu banklar krediti orqali yechishga harakat qilyapmiz. Shunaqalari borki, to'g'risini tan olish kerak. U ochiq gap ketgani uchun aytmoqchiman. Ba'zida shu yoshlar ittifoqini rahbarlarni chaqirishga ham majbur bo'lib qolamiz shunaqa vaqtlarda. Aynan turib olib, meni istasang ham, istamasang ham mana shu yerga ishga olasan. Talab. Shunaqa holatlar borki, otasini yoki oyisini yuboradigan holatlar bor. Keling onaxon, nima masala esa? O'g'limni ishga joylashtirib qo'ying hokim bova. O'g'lingiz qani? O'g'lim uyda. Nimaga olib kelmadingiz? O'g'lim uyda. Necha yosh? Qo'lida diplomi bor. 20 yoshdan oshgan katta kishi. Olib keling. O'zi kelsin. Bechora onaizor kelasi hafta o'g'li bilan keladi. O'g'limni olib keldim. Men aytdim, o'zi kelsin deb aytdim. Yo'q, men o'zim ko'rishim kerak sizga joylashtirganingizni. Bevosita savol beramiz. Yigit,
Uyalmadınız mı? Onayı zor iz, siz için azet, onayı zor, o azabı yaptı. Farzant için. Farzant için. Yok, iyidir yaptı. Hayır, mange işi yok. Kayardan kışlağda siz, hoş. Yer neç sotuk, neç sotuk yer iz. Ha, on iki sotuk garat tozu var. Ne mehe kilgen garat ki? Oysa karaydı. İşlerse ikken yok. Ne mehe ekmegen. Dadası ekmegen, boyam ekmeydi. Şu için ben boyama ettim, biz nafakat olanı bayağı ki tadbirkarlıkı yöneltiriz. Belki asası bitti mezarlardan biri, kıladığın işimizde asası bir noktası bu. Olanı tadbirkarlık madeniyetine örgütüşümüz gerek olardı. Olanı tadbirkarlık salahiyatını hem başarış ki hareket kılışımız en asası üstüvar vazifelerimizden biri sallanan. Atanın duasını bugünkü hayattaki örne, sizi muvaffakatlıgı ege bugün örne ve bu farzandlarga duo berishdagi qirralarning ahamiyati haqida aytib bersangiz. Nafaqat bilim, bilim bilan hamohang monand mehr ham asosiy o'rinni egallaydi. Ota-onadan avvalambor farzandiga mehrni berishni ham bilishimiz kerak. Mehr bilan agar bilimni biz jamiljon birlashtirib, agar singdira olsak farzandlarimizga, o'shandagina o'zi umuman olganda insoniyat, inson nima uchun dunyoga keladi? Nima uchun mehnat qiladi? Nima uchun yashaydi? Oddiy tagida bitta tom ma'nosi yotibdi, farzand uchun. Bizni kimdir farzand qilib dunyoga keltirgan, u o'zini tabiat oldidagi, qonuniyat oldidagi burchini ato etgan. Biz ham o'zimizni farzandimizga mana shu narsani o'qitirib, davomiylikni ta'minlab berishimiz kerak. Ikkinchi muhim jihatki, umuman olganda asosiy qilinadigan investitsiya deymiz. Bu farzand. O'sha farzand. Farzandga yo'naltirilgan investitsiya eng asosiy investitsiya. Bizda bo'lsa mehnat qilamiz. Yana o'sha savolga qaytib boramiz. Tagida o'sha narsa yotibdi. Qarang, farzandlarga ota-onalar bor, do'stona munosabat qiladi. Qaysidir ota-onalar tarbiya deb qattiqqo'llik qiladi. O'sib kelayotgan yosh avlodni tarbiyalayotganda nimaga e'tibor qaratish kerak? Kelajakda komil inson bo'lsin. Kelajakda lider bo'lsin. Otangga rahmat, onangga rahmat. Shunday yurtni farzandi ekan degan. Hali o'zingiz aytdingiz-ku, nafaqat farzandlarni, ota-onalarni ham tarbiyalashimiz kerak ekan deydigan ma'noda. Endi yoshligidan olgan o'zimizni, yoshligimizni hayotiy tajribamizdan olgan narsamiz, men bu ham ta'kidlab o'tdim. Men o'zimni ota-onam bilan juda faxrlanaman. Men ko'proq onamdan olganman. Dadam shunaqa insonlarki, hech vaqt qattiq qo'ymaganlar. Agar gapiradigan gaplari bo'lsa ham alohida olib kirib, o'g'lim, mana shu yerda siz xato qilib qo'ydingiz. Mana shuni to'g'irlang. Bundan keyin qaytalanmaslik kerak, takrorlanmaslik kerak degan narsani biz shu dadamizni o'tirganida o'sha nigohlaridan o'qib olardik. Shu yerda xato qilib qo'yganini, ba'zi shunaqa holatlar bo'lardi-ki, dadamiz nigohlari bilan tushuntirib beradi, o'g'lim, mana shu yerda siz xato qilib qo'ydingiz. O'sha gapirishlarigacha ham hojat qolmasdi. Oyimizni bitta men yana bir marta faxrlanib aytaman, men ko'p narsani oyimdan olganman deb, oyimni o'zi ham to'g'irlab ketardi, o'g'lim, mana shu yerda shunaqa narsa qilib qo'ydingiz. Mana bu yerda bunaqa narsa qilib qo'ydingiz degan gaplarni bizga oyimiz ko'proq o'g'itlab berardi. Menimcha, men o'zimni hayotiy tajribamdan kelib aytmoqchimanki, qattiqqo'llik kerak. Qattiqqo'llik kimga kerak? Qachon kerak? Qanchaga kerak degan o'sha savolga yechim bilan agar munosabat qilsa, menimcha hech bir ota-ona farzandni tarbiyasi xato qolmasa kerak. Rahmat. Sizga beradigan savollarimiz ko'p-ku, lekin ko'rsatuvimizda berilmagan savol deydigan qismimiz bor. Mendan so'ramadinglar-ku, lekin men bu savolni bergan bo'lardim va bu savolga men bu javobni bergan bo'lardim deydigan o'ziga yarasha bir qismimiz bor. Shu imkoniyatni sizga ham bersak, balkim berilmagan savolni o'zingiz berib, shuni javobini ham tavsiyalarni, fikrlaringizni aytgan bo'larsiz. Endi berilmagan savol sifatida qabul qilishimiz mumkin, tilaklaringiz, niyatlaringiz. Men avvalambor shuni tilagan bo'lardim butun xalqimizga, ayniqsa yoshlarimizga, shu xalqimizni farovonligini bersin. Yurtimizni ravnaqi obodligini bersin. Osmonimizni musaffoligini. Boshimizga muhtaram yurt boshimiz omon bo'lsin. Azizlar, bunaqa yurt, bunaqa jannat makon, yurt mamlakat hech qaysi joyida yo'q. Shuni qadriga yetishimiz kerak.
yoshlarimizga aytgan aytadigan istagim tilagim yoshlarimiz mana shu bular mana shu yurtni mana shu jamiyatni kelgusidagi egalari mana shu egalikka munosib xos va mos bo'lishlik uchun barcha harakatni qilishlari lozimligini men qayd etib o'tmoqchiman. Qobiljon aka, haqiqatan men o'ylaymanki, juda chiroyli suhbat bo'ldi. M-Factor loyihasi salkam 20 taga yaqin ko'rsatuv orqada qoldi. Bitta mavsum o'zida 12 taga yaqin ko'rsatuv, mana bu birinchi eng bizani aziz mehmonimiz sifatida bugungi kunda ham mezbonsiz, ham ko'rsatuvimiz mehmoni sifatida Navoiy viloyat yoshlariga va shaxsan sizga o'zingizga mana shu ko'rsatuvimizni hamma sonlarini sovg'a sifatida olib kelganmiz. Moyillaymanki, mana boya bilimga urg'u berdik. Nafaqat buni Toshkent farzandlari bahramand bo'lish kerak, Navoiy viloyatida tadbirkorlikka, komil inson sifatida o'sishga o'z oldiga katta marralarni zabt etaman degan farzandlarimiz uchun hammasi uchun juda chiroyli sovg'a bo'ladi va viloyatning telekanallarida ham bemalol farzandlarimiz buni tomosha qilib bahramand bo'lsa biz ham o'z oldimizga qo'ygan maqsadga erishgan bo'lamiz. Ya rahmat. Salomat bo'ling. Men nafaqat buni viloyatda o'zimizni televideniye balkim o'zimizdagi o'sha umum ta'lim maktablarida qolaversa oliygohlarimizda hamda o'sha butun tadbirkorlik bilan faoliyati bilan shug'ullanayotgan hamma soha vakillariga buni qo'llanma sifatida foydalanishda agar ruxsat bersangiz o'zimga zimmamga vazifa qila olaman. Bu juda qimmatbaho men uchun berilgan sovg'a deb o'ylayman. Bu uchun sizga katta rahmat aytaman. Qobiljon aka, yana bir chiroyli sovg'amiz bor. Men o'ylaymanki, ko'rsatuvimizdan sizga juda bir uzoq yillar stolingizda turib eslatadigan kichkina sovg'a sifatida qabul qilasiz. Rahmat. Va mana I love Navoiy, ya'ni Navoiyni yaxshi ko'raman deydigan hamkorimizdan sizga arzimagan sovg'a. Rahmat, katta rahmat sovg'a uchun.